Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bizlarga ya'ni kelgan taxtalarimizni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kanalimiz rivoji uchun podpiska, layk bo'lishni unutmang. Yangi taxtamiz razmerlari va ko'rinish holatlari. Razmerlari 15 ga 2,5 plyusovoy razmer. Eniga 15, qalinligi 26 chiqadi. Quruq suxoy taxta. Ko'p zinachi akalarimiz so'raganlardagi razmer. Polga ham bo'laveradi, zinaga. Aslana. Sifati ko'rib turgandek suxoy. Yonidagisi to'liq razmer so'raganlarcha razmerlari 12 ga 4 stropili so'raganlarga razmerlari qalinligi 36 37 chiqadi, eni 11,7. Bu ham suxoy. Hozir stropila tom sezon bo'lganligi uchun yangi lapshalarimiz ham kelgan. Ko'rishingiz mumkin. Arzon chegirma narxda. Narxlari razmeri 8 ga 1.8. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu doneli ko'rinish qismi. Razmerlari bu yog'i 77 chiqadi, qalinligi 1.8. 1.7 1.8 chiqadi. Pulini 22 ming so'm qilib beramiz. Xudo xohlasa, narx qancha bor, qancha so'rasani bor, xudo xohlasa. Sifati a'lo darajada. Ko'rishingiz mumkin. Manzilga keladigan bo'lsak, manzilimiz Namangan shahar, Shamshibog qurilish materiallar bozori. 582 583 joy.